Assalomu alaykum. Hurmatli qirg'izistonliklar, bizde kezaktagi pechkamiz bitdi. İçine parovoy ulab ketdik, tashlab ketdik. Mana облицовочный kirpichlarda bo'lgan, вытяжкасы bor, tamoq jasasi parlarini o'diga olib chiqib ketadi. Termostoyka kraskalarda kraskalanib bitdi. 3 ta teshigi bor. 1, 2, 3 cho'ng pechka. Bunda o'yma chima bo'lib, fason berilib, gullar açılıp bitdi mana. Hozir orqa jag'ini ko'rsatamiz. Облицовочный kirpichlar kerak bo'lsa 0755 39 14 00 WhatsApp orqali baylanishga chiqsanglar bo'ladi. Bunani kola bilan juyib turib, buni qurg'ib atadi qishlar. Bir siya delkadan keyin lak berib qo'ysa bitdi. Anan mana bu yoqdan obratga kirib, ana yerdan podachasi chiqdi mana. Bu вытяжкасы mana bu nerede? O'ttir jag'ilib bitdi. Bunanisi orqa jag'i mana. Tak, birinchi ish to'lib qolsa tozalanadi. Mana ikkita duxovka, ana bir cho'ng duxovka. Orqa jag'ini mana tozalaydigan eshiklari bor mana. Оборотlarni tozalaydigan eshiklar. Qarasu rayoni Жаңа Ariqda bitdi bu pechkalar.